Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Men To'xtamurodov Furqat Safarmurodovich, O'zbek adabiyoti, tarix va folklor kafedrasi o'qituvchisiman. Mutolaa madaniyati va ifodali o'qish fani 1 semestr davomida o'tiladi. Ushbu fan uchun 10 soat ma'ruza, 26 soat amaliy mashg'ulot va 28 soat mustaqil ta'lim rejalashtirilgan. Mutolaa madaniyati va ifodali o'qish modulining maqsadi talabalarda e'tiborni jalb qilish mohiyatiga ega bo'lgan nutq yaratish. Ifodali o'qish, me'yoriylikka asoslangan og'zaki va yozma nutq ko'nikmalarini shakllantirishdan, mutolaa texnologiyalarini o'zlashtirishdan iboratdir. Mutolaa madaniyati va ifodali o'qish fani bo'yicha talabalar quyidagi bilim va ko'nikmalarga ega bo'lishi kerak. Mutolaa madaniyati va ifodali o'qish fani G'arb va Sharqdagi mutolaa madaniyati va voizlik san'ati taraqqiyoti tarixi, notiqlik san'ati, notiqlar faoliyatini, nutq bo'limlari, ifodali o'qish va notiqlik san'atining asosiy tushunchalarini, ifodali o'qish fani asoslarini, nutq madaniyatining umumiy va o'ziga xos xususiyatlarini, nutq sifatlari haqidagi muhim ma'lumotlarni, mutolaa, ifodali o'qish va nutq madaniyatining shaxs ma'naviy qiyofasini belgilovchi omillaridan biri ekanligini bilishi lozim. Adabiy til me'yorlariga amal qilish, rasmiy muloqot madaniyati talablarini anglash, nutq sifatlarini belgilash, notiqlikning asosiy talablarini belgilash, nutq madaniyati talablariga amal qilish ko'nikmalariga, til va madaniyat munosabatlarini anglash, nutqni adabiy til me'yorlariga amal qilgan holda namoyon etish, nutqni ta'sirchan auditoriya e'tiborini tortadigan darajada obrazli tarzda ifoda etish malakalarini egallashlari zarur. Ushbu fan uchun umumiy o'quv soatlari 10 soat ma'ruza, amaliy mashg'ulotlar 26 soat, mustaqil ta'lim uchun 28 soat ajratilgan. Amaliy mashg'ulotlar har bir guruhda alohida faol va interfaol usullar yordamida mavzuga mos ravishda munosib pedagogik va axborot texnologiyalari qo'llanilgan holda olib boriladi. Mustaqil ta'lim talaba mustaqil ta'lim ishini tashkil etishda quyidagi shakllardan foydalanadi. Fanning ayrim mavzularini o'quv adabiyotlari yordamida mustaqil o'zlashtirish, o'quv manbalari bilan ishlash, amaliyot mashg'ulotlariga tayyorgarlik ko'rib kelish, ilmiy maqola, tezislar va ma'ruzalar tayyorlash, amaliy mavzundagi nostandart masalalarni yechish va ijodiy ishlash fan bo'yicha talabalar bilimini nazorat qilish va baholash. Talabalar og'zaki so'rov, taqdimotlar, tezkor savol-javob, yozma topshiriqlar orqali baholanadi. A'lo, ya'ni 5 baho olish uchun talaba nazariy jihatdan chuqur bilimga ega bo'lishi, qo'yilgan nazariy muammoga ijodiy yondashib, uning mohiyatini tushunib, mustaqil ravishda mushohada yurita olishi, uni hal etish usullarini puxta bilishi va uni amaliyotda qo'llay olishi shart. Yaxshi 4 baho olish uchun talaba nazariy jihatdan chuqur bilimga ega bo'lishi, qo'yilgan nazariy muammo mohiyatini tushunishi, tahlil usullarini bilishi va uni amaliyotda qo'llay olishi shart. Qoniqarli 3 baho olish uchun talaba qo'yilgan nazariy muammoning mohiyatini tushunishi, tahlil usullarini bilishi shart. Qoniqarsiz 2 baho talabaga fan bo'yicha aniq tasavvurga ega bo'lmasligi va fanni o'zlashtirmaganligi uchun qo'yiladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.